Xayrli kun yaxshilar, men psixolog Nilfar Yusupovaman. Bugungi mavzuyimiz og'riqlarimiz asli o'zagi orzularimizda degan mavzu bo'ladi. Ya'ni bu boshqacha noan'anaviy mavzu. Albatta eshitib ko'ring va o'z fikrlaringizni qoldiring. Har bir inson tug'ilgandan beri, hatto yurishni boshlagandan beri nimagadir intiladi yoki nimanidir qidiraveradi. Orzular juda ko'p, ammo orzular odamlarning bir-birini narsasi, xom ashyolari yoki yashash tarzidagi orzularni o'ziga ko'chirma qiladi. Ha, orzular yaxshi, ammo taqdiringizga unaqasi yozilmagan bo'lsa-chi? Kimgadir ozg'in rafiqa yoqadi, lekin uning rafiqasi do'mboq. Kimgadir o'g'il farzand kerak, ammo faqat qiz farzandlari bo'ladi. Kimgadir chiroyli oiladek ko'rinadi-yu, ammo oilaning ichki yashashi notinch va yolg'izlikdir. Kimgadir uy kerak, ammo har gal unga yetish qiyin bo'laveradi. Og'riqlar boshlanaveradi. Kimgadir uy va farzandlari bor, mashinasi ham bor, ammo o'g'il farzandim uchun yer yoki uy olaman deb o'ylanadi. Yana og'riqlar. Og'riqlar bu kimdir o'qishga kiraman deydi-yu, ammo o'sha yili kira olmaydi. Yana og'riq. Kimdir oilasi butun va erkin yashashni istaydi, ammo er o'z onasini tark eta olmaydi. Burch degan narsa bor. Juda erkin yashashga yo'l qo'yilmaydi. Xotinim tushunmaydi deb armon qiladi. Yana og'riqlar. Yana kimdir sevgilisiga erishadi, va'dalar beradi, ammo bergan va'dalari o'xshamasligidan uning rafiqasi ketib qoladi yoki biror sabab bo'lib er xotin ajraladi. Lekin bir-birini g'ururi ustida mandan kechirim so'rab keladi u hali. Yalinib keladi-ku deb orzular qiladi. Yana og'riqlar. Ba'zi treninglarda tinmay orzu qilishdan to'xtamang deyishadi. Balkim biz ham takrorlagandirmiz dastur bo'yicha. Ammo og'riqlar o'zagi asli orzularimizda bo'ladi. Va bu haqda hech kim sizga gapirmagan. Mana biz gapirdik. Keragidan ortiq orzularimiz bizga og'riq berishini hech kim aytmaydi. Yaxshilar, dil og'riqlarimizni kamayishi uchun orzularingizdan keching, imkoni boricha. Keraksiz xayollaringizni tark eting. Umidlaringiz kamaysa, farzandlaringizdan, xotiningizdan yoki turmush o'rtog'ingizdan, qaynona-qaynotangizdan, ota-onangizdan, jigaringizdan yoki kelin yoki kuyovingizdan xafa bo'lishingiz kamayadi. Agar sizni orzularingizdan umidingiz kamaysa, qabul qilishni, boriga shukr qilishni o'rganing. Oz bo'lsa-da harakat qiling, agar shu narsa qo'lingizdan kelmasa ham. Og'riqlar orzularimizda yashar ekan va unsiz yurakni va xayolimizni faoliyatini o'g'irlaydi. Ezadi. Iloji boricha orzularimizni kamaytiring. Shunda og'riqlar va qo'rquvlar kamayadi. Shunda g'oyibidan ajoyib mo'jizalar hayotingizda boshlanadi. Bu o'zi o'zidan bo'la boshlaydi. Betaraf insonga aylana olsangiz, oz bo'lsa-da hayotni boricha qabul qila olasiz. Yashil rangli barg, bu yashil rangli barg. Mevali daraxt toki qurib qolmaguncha bahorda gullab, kuzda mevalaridan, qishda esa barglari to'kiladi. Yoki mushuk, kuchuk umri poyoniga yetguncha yashaydi. Boshqa hayvonlar ham kasallik tegsa, ertaroq ketadi. Ammo odamlar orzulari shunchalik ko'pki, hatto 24 soat bir kunlik vaqtini qanday o'tib ketganini bilmay qolishadi. G'ururini orzusi, tanasini orzusi, xayolini orzusi, bolasini orzusi, erini orzusi, qaynonasini orzusi, ko'chirma orzularini cheksiz keraksiz orzulari ham unga ham qo'shilgan. Ammo hayot davom etaveradi. Umr o'taveradi. Nimaga yashab, nimaga aylamasdan o'tib ketaveradi. Ko'rinmas og'riqlari bilan ketaveradi. Ushalmagan orzularim bor deb o'zini qiynayveradi. Orzularingizni kamaytirib, taqdiringizni borligicha qabul qiling. Taomlar va shirinliklar yeganingizda shukr qilib, erisha olmagan yoki yeya olmagan taomlaringiz bo'lsa, o'zi shunaqa bo'lishi yaxshilikkadir deb mazmunli yashashni o'rganing. Burningizdan nafas olib, nafas chiqarayotganingizda yoki o'zingiz chuqur nafas olib, nafas chiqarayotganingizda
yaşayotganligingizni his qiling. Mana shu haqda edi bugungi mavzuyimiz. Orzularingizni kamaytiring. Orzularingizni kamaygani sizni sog'ligingizga, tanangizda qon aylanishiga va doimo energetikaga to'lib yurishingizga yordam beradi. Orzuni ko'pligi umringizni qisqarishiga, keraksiz xayollarda yurishingizga, odamlardan xafa bo'lib yurishingizga va o'zingiz og'riqlar bilan, kasallik bilan yurishingizga javob bo'ladi. Oddiy misol, mana bundan 5 yil, 4 yil oldin juda ham ko'p orzuyimiz bor edi. Ancha muchasidan kechdik. Evaziga ancha yengillik oldik. Masalan, daraxt ham bilasizlar qachon qurishini. Uni ham joni bor. Hayvonlarning ham joni bor. Bizda ong bor, bizda jon ham bor. Lekin ong bo'lib turib nega umrimizda umrimizdan ko'p oshig'i ko'p orzu qilishimiz kerak? Og'riqda yurish uchunmi? Yoki tezroq o'lib ketish uchunmi? Doim qaytaramiz. Bir o'zimiz keldik, bir o'zimiz ketdik, kiyimsiz kelganmiz, kiyimsiz ketamiz deb. Nega bunchalik ko'p orzu qilamiz? Nima uchun? Bizga balki bu kiritilgan dasturlardir. Bizga keragidan ortiq narsadir bu. Shu haqda o'ylab ko'rmaganmisiz? Mana bugun o'ylab ko'ring. Nega o'zimiz boshqacha gapiramiz? Aqlli kitoblardan, aforizmlardan o'qiymiz. Mana shu narsa keragidan ortiqligini. Nega o'zimiz amal qilmaymiz? Nimaga o'zimizcha orzularimiz ko'p? Orzularni kamaytiring. Shunda shunaqa zo'r yutuqlarga erisha boshlaysiz. Bo'ladigan narsa o'z-o'zidan chiroyli bo'lib ketaveradi. Yaxshilar. Bu mavzu barcha yoshdagilarga tegishli. Ko'p xafagarchiliklar, oila buzilishlari, farzandlarni armonda yurishi, ota-onani noto'g'ri tarbiya berishi hammasi mana shu bo'lmag'ur orzulardan. Doim kimdandir umid qilishidan, doim keragidan ortiq orzu qilishidan, doim tuppa tuzuk nonini normalni yeyolmaydi, ichida unsiz og'rig'ini ko'tarib yurishidan bo'ladi. Orzularingizni kamaytiring, yaxshilar. Kerakli orzularingizni olib qo'ying. Masalan, biz kamaytirdik, Xudoga shukr, ancha yengilmiz. Va o'z-o'zidan bo'layotganiga mana guvoh bo'lib turibmiz. Hali yana ham ko'proq kamaytirishimiz kerak. U yolg'on narsa. Orzu inson yashar ekan orzu qilish kerak bo'lmasa to'xtab qoladi. U yolg'on narsa. Sizni rizq nasibingiz, siz bu dunyoda mehnatdan to'xtamayotgan bo'lsangiz, mehnat qilayotgan bo'lsangiz, yotib olmagan bo'lsangiz, dangasa bo'lmasangiz, o'z-o'zidan hayotingizda yangi narsalar, yangi xaridlar, yangi mukofotlar, yangi yutuqlar, yangi do'stlar kirib kelaveradi. Shart emas. Sizni o'zingizni o'sha so'nggi kuningiz peshonangizda yozilgan. Shart emas unga ko'p keragidan ortiq orzu qilish. O'z-o'zidan bo'lmaydi bo'ladigan narsa. Va dunyoga xolis qarashni va odamlardan kamroq xafa bo'lishni o'rganasiz. Hovliq qishlar ham sal kamayadi. Ko'pchilik savol berayotganlar yoki biror bir narsa qilayotganlar mana ko'rdingiz guruhimizda nega men ularga baland ovozda gapirib to'xtatishga harakat qilgan paytlarim bo'ladi. Ular keragidan ortiq, haddan ortiq orzumand odamlar. O'shaning uchun ularda juda kuchli qo'rqish bor. Hamma bu yoshdan o'tadi. Biz ham o'tganmiz o'sha narsada. Lekin juda ham ko'p mana shu holatlarda orzusi ko'p odamning kibri ham juda ko'p bo'ladi. Mana shu mavzuyimiz. Xulosani o'zingizlardan qilinglar, savollar bo'lsa, sekin beraverasizlar. Bugungi mavzuyimiz og'riqlarimizning o'zagi asli bizning orzularimizdir degan mavzu. Eshitib ko'ringlar.